Demek birodarlar, üç türlük nusratta ettik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraç keçesinde Cebrail aleyhisselam bilen bana şu yetti asumanı kezerken avvalları mıslını hidlemeken bir huşbu hidini hidlediler. Cibril bu nimana kimi hid edegeni de Firavun kızını saçını tarih edegen ayolunu hid dedi. Kim yuttu? Ayol yuttu. Kim yutkizdi? Firavun. Çünkü birodarlar iman etikadı yolu da ölüp gitken kişilerde mağlup oldu değil miydi? Allah bunlarca mabdayı nusratına ta etti. Allah degin bende o seni özünün rayası yoladı. Özüm degin özünü haline taşıp koyadı. Bu dersi unutmasınız gerek. Üyümüzde, ticaretimizde, muamelamızda, bala terbiyesinde demek nusratını üç türünü gördük. İstihkaki nusrat, bendeler haklı buluyor nusrat. Tafadduli nusrat. Bendeler layık buluşmasa hem Allah onlar gibi bir yani inamı. Mabdai nusrat, bu iman itikad yolu da sabit durup dünyadan ketkenler gibi verilirken Allah Teala'nın nusratı. Düşkünlükke yaman, gümange düşmesi gerek. Ayrım adamlar Allah Teala'nın nusratıdan, yardımıdan namid buladı da düşkünlükke düşüp buladı. Estağfirullah. Men kâne yadunnu an len yansurahullahu fid dunya vel ahira. Kim güman kısa Allah menge dünyada hem ahirette hem yardım vermeydi de. Kim şuna kadar güman kısa? Adanine billahi zanne sav aleyhim dairatu sav. Allah hakkında yaman güman kılgıçlar, yani yardım vermeydi güman kılgıçlar, onların üstüge halaket balası düşkülçüdür. İşenmeye sevinin suratıge baladı kütü olur bende. Baladı kütü olur bende. Bazı da Allah da Allah sınav kılıp, Müslümanlarla sınav imtihan kılıp, düşmanlarını küçülü, kuvvetli yıkıp koyadı. Şunda imanı zayıf kişiler Allah'a bağımı özü de uğradı. Zulümdü körgende, adaletsizliydi körgende Allah'a bağımı da uğradı. Allah'a bağır buradalar. Allah körüp durup da, Allah da Allah eşitip durup da, Allah da Allah şuna sarada hale yaptı. Çünkü bendeler Allah'ın nusratına layıkmaz. Yine Allah da Allah bazı da şimdi bir özünün ayet, mucizelerini körsetedi, kafirler la ilahe illallah da uğradı. Müslüman adam hiç kaçan düşkünlükle düşmüydü. Allah elbette yoldan beredi. Fakat bandalar bunun lağı buluşluğu gerek. Yani körüyle buradalar özümüzü, hayatımızı. Kallamızda kanaka düşünceler. Kalbimizde kanaka gamlar. Ne kadar yürüp biz? Maşını avasam, üyüsü avasam, üyüle avasam, kızımı çıkarıp oğlum üyüle avasam. Şu dünyada düşüncesi bile yürüp biz mi? Dünyada gamı bile. Yani bizge kesin mi Allah'ın suratı? Bizden iman ve amel. Dua, uyak Allah'ın kolunda. Uyak Allah'ın kolunda. Gerçi biz kütükken tafazzuli nusrat ham, tahakkuki nusrat ham kemesi ham, en kemi de mabdayı nusrat gibi olamız inşallah. Eğer şu etikad yaşayıp atadıkken bulsak. Biz Müslümanlar hazırda bana şimdi bir müşkülede durup biz ki, halatımız cüleyem kıyım. Düşman her tarafta güçlü, kuvvetli, her sahada balat. Lekin Rabbimiz ayeti yaptı, ve la tahinu, ve la tahzanu, ve antumul a'laun, İn kuntum mu'minin. İn kuntum mu'minin. Küfürge karşı küreşte süsleşmeniz ve gamgin bulmeniz. Eğer hakiki iman egeleri bulsanızlar, sizler üstün bulgucudur sizler. Eğer hakiki mumun bulsaylar, sizler galiba kalasılar diye. Allah subhanahu wa ta'ala. Allah'ın nusratı, madadı, yardımıge, layıkı buluşu için adamlar Allah'a kaçış gerek. Allah'a katma günümüzü buradalar bizge nusrat kemiydi. Uhud ve Hunayn günüdeki dersler. İkalesi de Müslümanlar özleri hata yol koydu. Uhud'da sulukiyeti, fiili de hata yol koydu, mağlup oldu. Hunayn'da itikadı da, işançı da hata yol koydu, mağlup oldu. Oralarda gerçi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem triturgen bulsalar ham Allah'ın nusratı olarak kemiydi. Ya eyyuhallezine amanu intansurullaha yansurkum. Ey iman keltirgenler, eğer sizler Allah'a yardım verseğinizler, Allah sizlere hem yardım verir. Allah Azze ve Celle en-Nasir, yardım verir uça, nusrat verir uça. Allah Azze ve Celle'nin nusratı gibi biz daim muhtaçımız. Allah Teala'dan daim nusrat soruyemiz. Yani siz bilen bizge Allah'ın nusratı keliştiği için bizden neme talep kılınadı. Estağfirullah. Ya eyyuhallezine amanu, İn tansurullaha yansurkum ve yusabbit akdamakum. Ey iman keltirgenler, eğer sizler Allah'a yardım verseler,
Alloh sizlarga yordam berur va qadamlaringizni sobit qilur. Alloh taologa yordamimiz kerak emas bizga. Allohga yordam bersanglar degani Allohning diniga amal qilsanglar degani. Allohga tavakkul qilsanglar, sababini qilsanglar, shu Allohga yordam berganinglar bo'ladi, Allohning yordami sizlarga yetadi. Va man nasru illa min indilloh. G'alaba faqatgina Alloh taoloning huzuridan keladi. Demak biz musulmonlar orzu qilayotgan Alloh taoloning nusratini kelishining ikkita sharti bor. Iymon va tayyorgarlik sabablar. Iymonki siz bilan bizni taqvoga amalga chorlaydigan iymon. Va sabablarki qo'limizdan keladigan sabablar. Aytilganidaqa talab darajasi deydiq emas, qo'lingizdan kelganicha. Mana shunda Alloh taoloning nusrati mu'minlarga haq bo'ladi. Birodarlar, Alloh taoloning nusratiga loyiq bo'lishlik uchun Alloh taologa iymon keltirdik. Mana shu iymonimiz siz bilan bizni bir qadar hol amalga chorlayapti. Endi sabablar bor biz ustimizda turgan. Dunyoviy ish bo'ladimi, tijorat ishlab chiqarish bo'ladimi, sanoat bo'ladimi, sport bo'ladimi, nima bo'lmasin, qilayotgan dunyoviy ishlarimizda peshqadamlikka erishlik uchun sabablarni qilishlik kerak. Sababni qilamiz, keyin Allohga tavakkal deymiz. Lekin taassuf, hozirgi kundagi musulmonlarning aksariyatini tavakkuli tavakkul deyilmaydi. Uni ulamolar tavakkul deydi, ya'ni beparvolik deydi. Tavakkul nima edi? Tavakkul sizga bog'liq bo'lgan hamma ishni qilasiz, natijasini Allohga topshirishadi. Lekin zamonimizda shu bu yoyilgan narsa hech narsa qilmaydi, o'tirib olib Allohga tavakkal deyoradi. Bu odam bu narsani aytdik, mana tavakkul emas, nima dedi bu? Bu tavakkul deydi. Sabab qanday qilinishligi kerak, tavakkal qanday qilinishligi kerak? Sababni shunday qilasizki, xuddi undan boshqa hech narsa yo'qdek. Faqat shuni qilsam zo'r bo'ladi degan aniq e'tiqod bilan, ishonch bilan hamma sababni qilasiz. Sababni qilib bo'lgandan keyin xuddi bu sababingiz hech narsa emasdek Allohga tavakkul qilasiz. Tushunarlimi? Ya'ni guruchni suvini vaqtida quydingiz, oshpaz bo'lsangiz, vaqtida hamma yo'g'ini qildingiz, damladingiz, tayini cho'g'ini vaqtida qildingiz, endi uyog'i kimdan endi? Ish qachon shunday shap-shap qo'yib turib, dimlab qo'yib tavakkal desangiz, unda to'g'ri bo'lmaydi, oshingiz yaxshi chiqmaydi unda. Sizga bog'liq hamma hisob-kitobni qildingiz, uyog'ini Allohga tashlaysiz. Demak, sabablarni qilamiz, xuddi boshqa narsa yo'qdek, faqat sabab zarur bo'lgandek. Qilgandan keyin sabab hech narsa emasdek, Alloh azza va jalla o'ziga suyanamiz. Agar shunday bo'lsa, Alloh taoloning nusrati keladi. Hech narsa qilmasdan o'tib olishlik, birodarlar, ojizlik. Payg'ambarimiz aytadilar, "Innalloha yalumu alal ajiz." Albatta Alloh taolo ojizlikni malomat qiladi. Hech narsa qilmasdan bo'lganim shu ekan, endi qo'limdan hech narsa kelmadi deyishlik, taslim bo'lish, noumid bo'lish, tamom bo'ldi hamma yo'q deyishlik, bu musulmonga yarashmaydigan sifat. Umuman odam bolasi hayotda kurashib yashaydi. Bilasizlarmi, eng birinchi kurash qaysi kurash? Rizq uchun kurashadi, tijorat uchun kurashadi, sog'lig uchun kurashadi, yana uchastkasi uchun kurashadi. Yana nima uchun kurashadi? Shu kurashlarda eng avvalgisi qaysi kurash? O'zining nafsi bilan bo'lgan kurash. Agar shu kurashda mag'lub bo'lgan bo'lsa, hayotdagi hech qaysi kurashni yengmaydi. Tasha olmayapmanda shu sigaretni deydi. Yo, men tasha olmayman ekan bu sigaretni deydi. Bo'ldi, u taslim bo'ldi. Endi qolgan hech qaysi kurashni yengmaydi u. Chunki o'zini yenga olmadimi? O'zini shunday kekirtaydan olamadimi? Bo'ldi, bu endi yengmaydi hech qaysi jangda. Shuning uchun birodarlar, o'zimizni nafsimiz bilan bo'lgan kurashda yengaylik. Allohdan duo qilib, tavakkul qilib, sababini qilib so'raylik. O'zimizni nafsimizni yengdikmi? Endi hayotdagi boshqa ish kurashda ham yengishlik yo'l ochiladi. Payg'ambarimiz aytadilar, "Innalloha yalumu alal ajiz, valakin alayka bil kays, fa idza ghalabaka amrun faqul hasbiyallohu va ni'mal vakil." Albatta Alloh taolo ojizligini malomat qiladi. Xushyorligini o'zingga lozim tut. Agar bir ish seni yengib qo'ysa, ya'ni hamma ishni qilib bo'lganingdan keyin ham sen aytgandek bo'lmayotgan bo'lsa, endi qo'lingda hech narsa yo'q. Shunda ayt: "Hasbiyallohu va ni'mal vakil." Meni hisobim Allohning qo'lida. Va naqadar Alloh zo'r vakil. Ya'ni mujallab turib qo'yardingiz kamonda o'qini kiyikka qarab. Endi uyog'i tavakkal deng. Tushunarlimi? Cho'zdingiz, kiyigini tezligini rashotini oldingiz, turib shamolni rashotini oldingiz. Cho'zib turib
qo'yvordingiz. Endi u yog'i ol, endi bu yog'iga tavakkal. Bu yog'iga hasbunalloh. Kim ma'nada turgan bo'lsa, men qarata otib turib tavakkal desiz, qana bo'ladi? Lekin ta'sir shuna qolib qolganmiz, semirib ketyapman deydi. Shu yerda o'tirib turgani ham qiylanib qoldim, bo'lmayapti deydi. Allohga tavakkal qilib turibman, bir gap bo'ladi deydi. Sen ovqat toza etur. Sport bilan shug'ullan, keyin nima qil? Qaraylar-da birodarlar, bizning iymonimiz bor, mo'minmiz, alhamdulillah. Shu iymoni yo'q kofirlar sababini qilgani uchun kofir bo'lsa ham Alloh ularga bir yordam beryapti. Bu tafadduliy nusrat deb aytdik, nusrat 3 xil dedik. Istihqoqiy, bandalar haqli bo'lgan nusrat, iymoni bor, sababi bor. Ikkinchisi tafadduliy nusrat. Loyiq emas bandalar yordamga, lekin Alloh taolo fazl ko'rsatib berib qo'ygan. Mana shu kofirlarga Alloh taolo dunyo ishlarida intilyapti. Nimaga g'alaba beryapti ularga? Sababini qilyapti-da. Unda oshiysiz. Onda somori bor, qo'yga qo'g'ishda, devzir yurishda oshiysiz. Endi siz semirmi, meni qo'yim semirsinmi? Piyoda yurmasiz. Mashinani mashinaga olib kelib turib tushsiz iloji. So, 50 metr qo'yib piyoda yurgani nima qilasiz? Semirib ketyapman qora aka, nima qilsam bo'lar ekan? Ko'proq yeng. Harakat qilmang. Avvalgilarim anaqa yer edi. Avvalgilarchi ketmon chopgan chiqdi. 1 kiloda 4tasi yeb qo'yardi ekan dadalarimiz. Dadalaringchi tolaga chiqib 1 gektar, 2 gektar chopar edi. Otni yurardi, eshakni yurardi, fermer yurar edi. Ularga kerak edi shu ozuqa. Sengachi. Hatto aynagini ko'targani aylantirmaysan. Mashinaning aynagi nima bor? Skoro sug'urgan yer ekan, avtomat karobka minyapmizmi? Spleni ham ezmaylik, avtomatda yuraylik. Birodarlar, shu ves bilan shug'ullanayotganlar bo'lsa, 2 xil bo'ladi yo'q. Men o'zim tajriba o'tkazganim, ovqatda ozaytirishlar bilan eriydigan yog' bor, jismoniy harakat bilan eriydigan yog' bor. Ikkalasi bo'lsa, ne ozasiz. Agar yeyish zo'r bo'lib turib shug'ullanavering, bir xil turaverasiz. Hamma hali endi bu. Bu dietologlarga, fitness klubga borgandagi instruktorlardan so'rab olasizlar qolgan. Talib ilm o'qimadi yil davomida. Imtihon payti keldi. Hech qanday targ'alik qilmadi. Keyin kirdida tavakkal deb turib o'ta olmadi. Desa nima deydi? Ha bu deydi endi Allohda taqdiri shunaqa bo'lgan ekan. Bu yolg'on gap, bu botil gap. Sen o'qiydi. Tayyorgarlikni qildi. Shunda o'ta olmasang Allohda taqdiri deb aytishing kerak edi. Lekin unaqa emas-da. Studentlarga hayron qolasan. Yil davomida darsga qatnashmay, bahomay yuradida, ekzamen bo'ladigan kuni 2 kun shunaqa qattiq o'qiydi, ekzamendan o'tib ketadi. Shu yilda yarimada shunchalik o'qib qo'ysang qana bo'lar ekanda? Bu hammamizga tegishli narsa. Imoratmi, tijoratmi, nima ish qilyapmiz? Biz Alloh taolaning An-Nasir ismidan Allohdan yordam olishligimiz uchun shu narsa bo'lishi kerak. Iymon va sabablar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytardilar: "Ya muqallibul qulub, sabbit qalbi ala dinik." Bu hadisni Anas roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Parvardigoro, qalbimni, ey Robbim, qalbimni o'zingni diningda sobit qilgin. Shunda Anas ibn Molik aytdi: "Ya Rasululloh, sizga iymon keltirdik. Siz olib kelgan narsaga iymon keltirdik. Bizdan xavotiringiz bormi? Ya'ni keyin aynib ketishimiz mumkinmi?" Rasululloh aytdilar: "Ha. Albatta qalblar Allohning barmoqlaridan 2 barmog'i orasida turadi. Alloh ularni o'zi xohlagandek buradi. Qalblar birodar Allohning qo'lida. Qalblar Alloh taolaning qo'lida. Ana shu qalblarga xotirjamlikni soladigan ham Alloh, g'am tashvish, xavotirni soldirib qo'yadigan ham, shaqovatni solib qo'yadigan ham Alloh taolo. Bir banda bo'ldi, to'xtatdim gunohlarimni. Namozni boshlayman, ettaman dedi. Alloh taolo uni qalbiga mana shu qarorni qabul qilishiga yo'q, xotirjamlik bilan xursandchilikni, roziligini to'ldirib qo'yadi. Xotirjam bo'lib qoladi, chunki Alloh taolo yaxshi ko'radi bandasini tavba qilishligini. Unga yordam beradi. Namoz yiqildingiz, eski hayotingizni o'ylasangiz, agar gunohmasiyatda bo'lgan bo'lsangiz, qalbingiz ezilib ketadi. Nimani belgisi shu? Alloh sizni qalbingizga iymonni chiroyli qildi, avvalgi hayotingizni xunuk qilib qo'ydi. Buni Alloh soldi qalbingizga. Aytayapmiz-ku, hamma qalb Alloh taolaning qo'lida. Astaydu billah va habbaba ilaykumul imana va zayyanahu fi qulubikum va karroha ilaykumul kufra val fusuqa val isyan. Alloh sizlarga iymonni suyukli qildi va uni dillaringizga chiroyli ko'rsatdi, hamda sizlarga kufrni,
itoatsizlikni, isyonni yomon ko'rsatib qo'ydi. Siz sababini qildingiz, Parvardigor, o'zingizga qaytaman dedingiz, iymon keltirdingiz, tavakkal qildingiz va gunoh ma'siyatni tashab sababini qildingiz, Alloh nusratini berdi qalbingizga. Alloh yordam berdi sizga. Endi Alloh insob bersa biz ham qilarmiz deyekanlar, sen bir qadam bosdi Alloh tomonga, Alloh ikki qadam bosardi. Siz boyagi qilgan qaroringiz to'g'ri bo'ldi. Qalbingizga xursandchilik kirdi, xotirjamlik kirdi. Endi agar siz qabul qilgan qaror noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, Alloh taoloni norozi qiladigan, Alloh taoloni rozi qilmaydigan qaror bo'ladigan bo'lsa, bu qaroringiz qalbingizga siqilishlikni, torlikni, tanglikni olib keladi. Ya'ni jahl ustiga biroz so'kib qo'ydingiz, ertasi kuni bekor qildim deysiz. Bir ishni achchiq usta yoki bir fe'l usta qildingiz, keyin o'zingizga kelganingizdan keyin g'azab ketgandan keyin noto'g'ri qildim deb bir hafta siqilib yurasiz. Demak, Alloh taolo tomonga bir qadam bosamiz, Alloh taoloning nusrati bizga keladi. Keyingi oyat. Mana hozir umumiy suratda insoniyatga bir qaraydigan bo'lsak, odamlarning deyarli hammasida kunidan norozilik bor. Kunidan norozilik bor. Hayotidan ko'ngli to'lmayotganligi bor. Shikoyati bor, nolasi bor. Alloh taolo aytadi: "Astagfirullah, va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Insoniyatda hozirgi kundagi eng katta g'amini ustiga qo'limizni qo'ygan deymiz hozir. Alloh taolo aytadi: "Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas albatta uning uchun tang baxtsiz hayot bo'lur va biz uni qiyomat kunida ko'r holida tiriltiramiz." Allohni eslatmasdan yuz o'girishlik insonning hayotini tang qiladi. Bu yerda muhim emas, u odam boymi, kambag'almi, sog'mi, kasalmi. Allohni eslatmasidan, dinidan, Qur'onidan, shariatidan yuz o'girdimi, bu odamning hayoti tang bo'lishligini Robbimiz azza va jalla aytibdi. Qalaylarda suitsid deydi, mana o'zini o'zi o'ldirishlik. Shu g'arb mamlakatlarida juda ham ko'p. Qorni to'q, usti but, hamma yo'q zo'r, ekonomikasi zo'r, oiligi katta zo'r. Nimaga o'zini o'ldiryapti ular? Chunki hayoti tang. Tang. Nima uchun tang? Allohdan yuz o'girdi-da. Endi musulmon yurtlarda qarang. Asfali chatoq. Ekonomikasi chatoq. Oiligi chatoq. Hamma yo'q, dunyoviy maishatini qarasiz, ularga taqqoslasiz chatoq. Lekin eng o'zini oz o'ldiradiganlar ham musulmonlar ekan. Nima uchun? Iymoni borda. Bu Allohni zikridan yuz o'girmaganda, birodarlar. Demak, Alloh azza va jalla hamma odamlarning qalblari Alloh subhanahu va taoloning qo'lida. Xohlagan tomoniga buradi. Kim meni yuzlatmamdan yuz o'girsa, albatta uning uchun tang baxtsiz hayot bo'lar. Endi buni muqobilada boshqa oyatni ko'ramiz. Astagfirullah. Man amila solihan min zakarin aw unsa falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila solihan, kim bitta savob amalni qilsa, min zakarin aw unsa, erkakmi ayolmi, ya'ni erkakmi ayolmi mu'min bo'lib turib savobli amal qilsa, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Biz unga pokiza hayotni beramiz. Nargina hayot qanaqa bo'ldi? Tang bo'ldimi? Qarang, kambag'al qilib qo'yaman, kasal qilib qo'yaman demayapti. Tang qilib qo'yaman deyapti. Bu kasal ham sog'am bo'lib turib tang bo'lishi mumkin. Endi mu'min bo'lib turib solih amal qilsa-chi, pokiza hayotni beraman deyapti. Pokiza hayot. U kambag'al bo'lib turib ham pokiza hayot bo'lishi mumkin. Boy bo'lib turib ham. Demak, siz bilan bizning kallamizga kirib qolgan pul bo'lsa, bilasizlar, ha, qaranglar. Pul bo'lsa, chunki bizga kallamizga ertayu kech quyilayotgan tushuncha bilan o'lchovda pul asosiy narsa. Pul bo'lsa bo'ldi degan narsa yo'q. Robbimiz aytayapti: "Meni zikrimdan yuz o'girsang, hayoting tang bo'ladi. Menga iqbol qilib, solih amal qilsang, hayoting pokiza bo'ladi", deyapti. Biz hayotimiz pokizami? Alhamdulillah, pokiza.